Mana shu molimiz 17,500,000 baraka bo'pti. Bolasi novvos, 5-6 bolasi 15 litr sutga sotilgan variantlardan bitta ko'rsatamiz. Assalomu alaykum Choro Baraka kanal obunachilari, YouTube kuzatuvchilari. Mana bugun sizlarga Andijon viloyati Asaka tumani O'zbekiston mol qo'y bozoridan ena bola sigirlarni aniqlab ko'rsatib o'tishga harakat qilamiz. Ko'p obunachilarimiz so'ragan edi. Ena bolalardan ko'proq ko'rsating deganlar uchun mana ena bolalardan sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Agar videolarimiz yoqayotgan bo'lsa, bittadan like bosib, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lishni esdan chiqarmaysizlar. Keyingi bozorga qaysi bozor, qayerda, qanaqa mollar narxlari qiziq bo'lsa, shuni kommentariyaga yozib qo'yinglar. Qo'ldan kelgancha, iloji boricha harakat qilamiz. Ertaga juma, juma kuni ertaga bozorga bora olmaymiz, ishimiz bor. Shanba kuni Xo'jaobod, yakshanba kuni Baliqchida yoki Quvada bo'ladi. O'tgan safar Quva deyshoti, Quvaga bordik. Endi qaysi biri ko'proq aytsa, o'sha bozorga boramiz. Qaysi mollar narxlari qiziq bo'lsa yozasizlar. Qanunda videomizni boshladik bir chekadan. Bolasi Urajinchasidan ko'rsatamiz. 15 litr. Nech pul narxati o'zi aka? 20 000 kami bor. Nechinchi bolasi? 3-chi bola. Mana 3-chi bolasi. Kinema. Videoni boshda bitta ko'rsatingda tishlari. Ey, janob. 8 tami? Mana. Mana 8 kurak. 20 million kami bor. Bolasi 10-chi. 3-chi Necha litr sutga berasiz? Sutni necha litrga berasiz? 18 litrga olaveradi. 18 litrga sinov olishga beriladigan akalar. 20 million kam bor, bolasi 3-chi bola, xunaji. 18 litr sutga beriladi, deyapti. Bozor savdo qildimmi? Qancha qildi? 17 million savdosi bo'layotgan, lekin bo'ladigan narsa sut ko'p. Oldi bilangan shu holat. Mana akalar 3-chi bola xunaji necha kunlik? Bir haftalik 18 litr sutga 20 million kam bor 17 million qilyapti. Telefon nomeringizni aytamizmi? 93lik. 93lik. 908 908 22 20. 22 20. Manzil qayer? Asakada. Asakani bola aloqaga chiqib ko'ramiz. Yana 10tacha bor. Ha, ko'p ha bunaqalar. Arzoni ham qimmati ham. Har xil. Har xilida. Ola qorasi, ola qorasi. Borsa piyoda qaytmaydi. Kurayni chiqarayotgan va belgarovni bor. Akalar aloqaga chiqib ko'ramiz mana mana shu akaga chiqib ko'ramiz aka. Bu payt arzon qilib beraman. Doho, dastavka ham bor. Dastavkasi ham bor aka. Keyingi molimizni ko'rsatamiz. Bolasi buqacha Qirg'iziston farzi. Aka, qancha narx aytyapsiz? 20 million deyapman. Kami bor, bolasi buqacha. 18 kun buni bolasi zo'raganda. Shved bola. Uruqqa qo'yilganmi deymana? Yo'q, men bilmayman, to'g'ri. Qirg'iziston fuqarosida. Nechinchi bolasi bu? 3-chi bolasi 15 litr. 3-chi bolasi 15 litr sutga berilar ekan. Enasi ham baquvat ekan. Orqa holatlarda ko'rsatib qo'yamiz. 20 million kam bor. 3-chi bolasi 15 kunlik shved buqacha. 15 litr sutga sinov olishga berasiz. Xudo xolasa. 8 ta chicha menimcha. 3-chi bola bo'lsa 8 kura. Necha pulga bermadi savdosi? 17,5 million bermadi. 17 million 500 ming so'm. Savdosi bo'pti, berilmadi. Telefon nomerini aytamizmi? Ayting. 94lik. 94lik. 013 31 38. 013 31 38. Manzil qayer? Asaka. Asakani moli. Boshqa variantlar ham bor-a? Dastavka ham qilib berishadi ekan, kelishib qolsa boshqa variantlari ham bor, lekin bolachasi zo'r narsa ekan. Bir oy yedirib ichirib tursanglar buni. Bolasi zo'r bo'lib ketadi, xolosa. Keyingi sigirimizni ko'rsatamiz. Bolasi bunajinda. Aka, og'rimi? Charchamayapsizmi? Sigirga qancha narx aytyapsiz aka? Sigirga aka 17 narx aytyapti. Kami bor. Bolasi bunajinchi ekan-a? Nechinchi bolasi? 2-chi. 2-chi bolasi. Necha kunlik bo'ldi bolasi? 10 kunlik. 2-chi bola 10 kunlik 17,5 narx aytishyapti-ku. Ishlarini ham orqa holatlardan ko'rsatib qo'yamiz. Sut qanchaga bo'ldi? Qanchaga berasiz sutini?
Sutta necha litr? Sutini aka bu tug'dirganmiz 10 kun bo'ldi bunga. Buni hali qo'g'ib ichganimiz yo'q-da. Endi mancha desa 10 litr bo'lib beradi, xudo xolasa. Xudo xolasa. Savdosi qanchaga bordi buni? Savdosi 13 million 500 ming so'm savdosi bo'pti. Ikkinchi bola xunajincha sutni hali beri aniqmas ekan. Telefon nomerini aytib qo'yamizmi? Ayting. 93-lik. 782 82 12 manzil qayer? Shahrixon Shaydo mahallasi. Shahrixonni moliga aloqaga chiqora bolasi xunajon variantlardan. Endi mana keyingi sigirimizni ko'rsatamiz. Bolasi novvosmi xunajon aka buni? Buni narigini oldim aka. Buni necha pul narx aytasiz bunga? 19 kami bor. Nechinchi bola? Ikkinchi bola 6 kurak. Bolasi bu pacha variantlardan uzoqroqdan ko'rsatib qo'yamiz. Suti qancha ekan buni? Aniq emas-a? 10 litrga yaqin boradi, xudo xolasa. 8 litr ham deylik. Orqa holatlarni ko'rsatamiz uzoqroqdan. Mana akala. Buka bolasi so'raganlar uchun. Savdosi qanchaga bordi buni? 16 million 500 ming so'm savdosi bo'ldi. Berilmadi. Telefon nomerini aytamizmi? Ayting. 91-lik. 606 87 30 manzil qayer? Paxtaobod tumaniga aloqaga chiqoramiz akalar. Mana ular Greenfordlardan deydi. Bormay aka. Charchamayapti. Unajinlar qanchadan narx aytasiz? 30 million daha çarpsın karasıyla. 15 million daha. Boğaz ha bunlar? Boğaz. Bu 5 aylık, burası 7 aylık. Abri görme bu. Girin var de bakayım. Malden farkı var olsak. 30 million kamı var dişi yaptı. Burası 7 aylık, burası 5 aylık. Boğaz eken gelen. Kuray içi çıkar gel buna? Çıkar gel. Bu tarafdan bitta olib qo'yadi mashina chiroyli qilib. Mana akalar bo'ylari 1.20 dan balatroq chiqadi. Mana unisi polvon ekan. Mana polvoniga qancha narx qilishdi? Ikkalasini so'ramiz bitta olib. Qancha qilishadi? 12 million 250 ming so'm. 12 million 250 ming so'mdan savdosi bo'lyapti. Telefon nomeringizni aytib qo'yamizmi? 99-lik 437 21 95 manzil qayer? Paxtaobod tumani aloqaga chiqoramiz. Yana bora boshqa variantlarda. Mashinasi qoldi. Ikkalasi qoldimi? Mana shu ikkalasi qoldi akana. Tug'adigan 13 million 500 ming so'mga baraka bo'pti. Nechinchi sinf tug'argan bu? 6 kurak. 6 kurak. Ikkinchisini? 3-chi sinf tug'adi. 13 million 500 ming so'mga baraka bo'lgan variantlar. Sotiloradi. Sotiloradi. Telefon nomerini aytib qo'yasiz. 90-lik. 763. 763. 24 27. Aloqaga chiqaramiz akalar. Sutni ko'p bozorlardan ko'rsatamiz, hali sutni yoraman degan variantlaridan ko'rsatamiz akalar sizlarga. Holatlardan, orqalardan ko'rsatib qo'ysak, bo'ylari 1.30 chiqadi. Bu tog'a necha oylik bo'g'oz bu? 6 oylik. Suti yo'q ha? Nechinchi qoringa? Qondagi 4-chisi, anu bolasi ham bo'g'oz. Bu bolasimi buni? Bu necha oylik? 5 oydan o'tdi. Nechinchisi? Birinchisiga? Birinchisiga. Birinchisiga 5 oydan o'tdi, bu 4-chisiga 6 oylik. Bo'g'oz deb aytayapti. Xolasa xunajin, xolasa katta sigir bo'g'oz turganlar. Xunajinimiz ham yuvoshlari yuvosh deb aytishyapti akalar. Bolasi ham enasiga o'xshab, xolasa polvon sigir bo'ladi. Bu pulini qanchadan aytyapsizlar? Beramiz. Qancha? Ikkovga 21 million savdo qilishdi. Epa bunga 11 u 10 a? Bu 11 dan hamcha qimmatroq bo'lsa kerak. 11 dan hamcha oshiqroq. 9.5 qilishdi. Bunisi 9.5. Bunisi bitta 12 millionga yaqin savdosi bo'lib. Telefon nomerini aytamizmi? O'g'lim nomeringni ber. 93-lik. 362 0097 manzil qayer? Quva. Quva nomini aloqaga chiqaramiz. Ona bola bo'g'oz sigir, bo'g'ozlar so'raganlar uchun buni nevarasi bo'lar ekan bu qiz. Savollari kelmasinlar.
keyingi bo'g'ozlarni ko'rsatamiz. Ichalasi ham yosh narsa ekan. Nech puldan narx aytasiz bu yerda? Aka, bunisi 12 million. 12 million kam bo'l, xunajini to'rov bor ekan. Xunajimi yo tuqqanmi? Yo'q, xunajini. Endi tuqadi. 12 million kam bor, bunisichi? Bunisi aka bitta tuqqan. Bitta tuqqan pulichi? Bunisi aka bu yo 13 million. 13 million. Nechinchi oydan bo'g'oz bular? Bunisi 7 oylik aka. 7 oylik. Bunisi bir 20 kun yaqin. 20 kun yaqinda tug'ar ekan. Bo'ylari bu 1.20 chiqadi, bunisi 1.20 dan balatroq chiqadi orqa holatlardan. Ko'rsatsak, mana u yer yana sop qoldi. Bu savdosi qanchadan bo'ldi bularda? Ikkalasi 19.5 million, bunisi 10 million. 10 millionga 9.5. 10 millionga 9 million 500 ming so'm savdosi bo'libdi. Jupiga 19.5 million savdosi bo'libdi. 7 oyligida bu bir 20 kunligi qolgan deb aytyapti. Telefon nomer aytamizmi? 94. 94lik. 245 3290. Manzil qayerda? Baliqchini bor, aloqaga chiqib ko'ramiz aka janob. Zo'r odam ko'rsatib qo'yilik. Narx ham yaxshi narsa ekan. Yaqin bo'g'oz so'raganlar uchun mana bunisi. Eston, Eston sabab chegaramizni ko'rsatamiz. Aka, Orben, chorva baraka. Estonga qancha narx aytasiz? Xo'p, bunga mana ikkovga 13.5 dan 27 millionga. 13 million 500 dan 27 million so'm narx aytayapsiz, jup. Yaqin bo'g'ozmagichi. 20 kunda to'g'ri. Ikkalasi ham. Nechinchi qorlariga? 3-chisida. 3-chi qor 8 kuraga. 3-chi qoringa 20 kunligi qopdi 13 million 500 ming so'mdan kami bor ekan aka. Mana ustilar ham polvon narsa ekan bo'lsa ham. Zo'r odamni ko'rsataylik-da. Bo'ylari 1.25 chiqadi xudo xolasa. Adashmayotgan bo'lsam. Savdosi qanchaga bordi ularda? 13.5 dan berdi, 27. 27. Jupiga. Ha, 27 berishyapti o'zi. 27 million berishyapti ekan bularga yaqin bo'g'ozlarimizga. Telefon nomer aytamizmi? 94. 94lik. 310 0359. Manzil qayer? Sharxon. Sharxon nomi. Boshqa variantlar ham bo'ladimi agar bular sotilib ketadi, xudo xolasa? Bor, bor. Bor, ha? Telefon qilishaveradi. Akalar telefon qilaveramiz, boshqa variantlari ham bo'ladi ekan. Sigirimizni ko'rsatamiz. Bolasi bir narsaning gibridi. Bor sotdim mana. Charchamayapsizmi? Sizlardanmi akadan? Yo'q. Nech pul narx aytasiz sigirga aka? 14 million. Siz bilan gaplashyapman aka. 14 million kami bor. Bolasi urg'ochi bir haftalik. Bir haftalik urg'ochi. Nimaga bu urug'ga qo'yilgan bir narsami? Normal gaplashdingiz. Yo'q, novosga qo'yilgan. Bosh oq novos. Ha, bosh oq novoslarga qo'yilgan ekan. Nechinchi bolasi aka u? 3-chi bola. 3-chi bola 8 kuraga menimcha. Sutchi 7 litr. 7 litr suti bor. 3-chi bolasi 8 kulak deb aytilyapti. Orqa holatlarni ko'rsatamiz. Mana yana orqa holatlarda. Bozor qancha berdi aka bunga? 11 million 800 ming so'm savdosi bo'ldi. 7 litr sutga 3-chi bolasi 8 kulak berilmadi. Telefon nomerini aytamizmi? Aytilmaydi, bo'lmaydi. Bozoringiz bersin. Saydilla aytadi telefon nomerini. Qanchaga? Qanchaga? Telefonni yaqlashmasan. Nech pul beryapsiz? 13.5 million. 13.5 xunajim bolasi, ha? Nechinchi bolasi? Yo'q, rasmli olmayman, seni o'zini olaman. Siz olasiz. Siz savdo qilyapsiz. Olaman. Olaman deysan. Bu aloqada chiqib qolibdi deb. Qancha ekan buni? Aka, ha, bo'ldi. Xullas 13.5 qilishyapti ekan, bolasi xunajincha savdosi bo'layotgan variantlardan. Orqa holatlar. Bu sutni ham aniq emas menimcha, chunki u bezi ketmagan o'g'iz suti turibdi hali. Bu suti qancha ekan aka buni? 10 litr sutga. Nechinchi bolasi? Birinchi bolasi. Birinchi bolasi. 10 litr sut. O'z qancha narx aytyapsiz? Buni o'zim 16 deyodim. 13.5 berishyapti. Berishyapti. Bermayapsiz 13.5. Telefon nomeringizni aytib qo'yamizmi? 93lik. 93lik. 807. 807. 4400. 4400. Bolasi xunajin. Xunajin. Manzil qayer? Marhamat. Marhamat, ochib chiqarmaganmi hali?
2 kurey. 2 kurey. Alakoya çıkıyoruz akala.